assalomu alaykum rahmatullohi va barakatuh ummat mehri kanali a'zolari saxiy sahiy sahoatpesha insonlar quyi chirchiq tuman aholisi mana bir ajoyib voqeani guvoh bo'lib turibmiz bizning bu ummat mehri loyihamiz tumanimizdagi qirq to'rtta oiladan jami yuzga yaqin yuzga yaqin yetim va boquvchisiz qolgan bolachalarimiz oziq ovqat olib berish bilan shug'ullanishadi e albatta siz saxiy sahiy saoatbeshi insonlar tarafidan qilingan mablag' evaziga yaqindagina bizni guruhimiz a'zolariga jajjigina bir bolachamiz o'zini yig'ib yurgan pulini o'zi qatori bo'lgan yetim va boquvchisiz qolgan bolachalarimiz uchun ehson qildi va biz yoshi katta insonlar uchun bu juda katta bir o'rnak bo'ldi alloh mana shunday farzand katta qilgan ota onasidan rozi bo'lsin inshaalloh mana shu ehson qilingan bonkachda pullarni olib sanab ko'ramiz mana pullarimizni olib sanab ko'rdik ellik ming so'm yig'ilgan ekan alloh bu bolachamizdan rozi bo'lsin inshaalloh firdavs jannatlarida ota onasiga tojh kiydirishligi nasib qilsin alloh barchamizdan rozi bo'lsin vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh